Kattaqo'rg'on va Payariq tumanlarida yashovchi ikki kishi Qrim Kongo gemoragik bezgagi yuqqan degan taxmin bilan Toshkentga jo'natilgan va hozirda ular tibbiy ekspertizadan o'tkazilmoqda. Bu haqda Ozodlikka ma'lum qilgan Samarqand sog'liqni saqlash tizimidagi manbaga ko'ra, bugungi kunda viloyatda Qrim Kongo gemoragik isitma kasalligidan tashqari odamlarga chorva mollaridan yuqish xavfi bo'lgan quturish, kuydirgi, brutsilyoz va oqsim kasalliklari bilan bog'liq vaziyat jiddiy tus olgan. Manba ma'lumotiga ko'ra, viloyat bo'yicha 30 dan ziyod odamga surunkali og'ir kechuvchi va o'ta xavfli kasalliklardan sanaladigan brutsilyoz yuqqani aniqlangan. Samarqandning birgina Ishtixon tumanida 10 kishiga brutsilyoz tashxisi qo'yilgan. Ishtixonlik Jamil Kazinskining Ozodlikka aytishicha, tog'asiga ham ayni shu tashxis qo'yilgan. Tog'am yaqinda Samarqandda infeksion bolanishda davolanib keldi. Kasal molidan brutsilyoz bo'lib qoldi. Oilasi bilan davolanib keldi. Hozir ham yana 3 oyda, har 3 oyda borib ko'rishdan o'tib kelyapti. Tog'amni o'zi bo'ldi, oilasidagilarga endi boshlanyapti. Lekin ularni profilaktika qildi. Lekin tog'amni o'zi boshlanibdi, Samarqand shahriga borib, brutsilyozdan davolanib keldi. Jamilning aytishicha, hozirda sog'liqni saqlash xodimlari uyma-uy yurib profilaktika ishlarini olib boryapti. Bizlar uylarga kelib ogohlantirib ketyapti, odamlardan qo'l qo'ydirib yuboryapti, yozdirib ketyapti-da, bolamga morojniy yedirmayman, yaylovlarga chiqarmayman, chumaryoda cho'mintirmayman degan narsaga qo'l qo'ydirib ketyapti-da. Chorva mollariga, yosh bolalar teginmanglar, molni tanaqidagi tanalarni qo'lingiz bilan ushlamanglar. Molni ushlagandan keyin qo'llaringizni sovunlab yuvinglar. Hamma soqinda batafsil ma'lumot beryapti, uyma-uy kirib doktorlar. Har bir xonadonga kirdi-da, har bir xonadonga kirib yuribdi. Mana shunday profilaktika ishlarini amalga oshirmoqda. Davolashni davlat zimmasiga olgan. Sal boshlaringni olib o'zlaringni yomon his qilsalaring, poliklinikalarga zudlik bilan xabar qilinglar deb aytib ketdi. Samarqand sog'liqni saqlash boshqarmasi mulozimlariga ko'ra, viloyat bo'ylab aholi molxonalarini dezinfeksiya qilish ishlari ham boshlangan. O'zbekistonda deyarli har yili chorva mollaridan xavfli kasalliklarning odamlarga yuqish holatlari qayd qilinadi. O'tgan yili Qoraqalpog'istonning To'rtko'l tumanida gemoragik bezgak kasaliga chalingan bir bemor qayd etildi. 2013 yilning avgust oyida Qoraqalpog'istonning Xo'jayli tumanida gemoragik bezgak kasalligi tarqalib, 10 ga yaqin odam nobud bo'ldi.